Big Shock студиясы тақтим етеді. Mana Dildora, rahmat. Hech kim meni so'ramadimi? Yo'q. Bo'pti. Eshitaman. Zokirov Jafarsiz bo'lasizmi? Ha, men. Kim bu? Men Shayxon Tohir tuman ichki ishlar bo'limidan mayor Ro'ziyev Dostonman. Sizning ustingizdan ariza tushgan. Ariza? Tushunmadim. Qanaqasiga? Qarzdorligingiz masalasida. Hozir ishxonadamisiz? Ha, ishxonadaman. Yaxshi. Unda oldingizga borishadi. Bo'ldi, keling. Xo'p. Assalomu alaykum. Majid, ishga kirishdingizmi? Ha. Fatima opani tug'ilib o'sgan manzilini topdim. Yangilik bo'lishi bilan sizga aloqaga chiqaman. Yaxshi, shuni unutmangki, Majid. Menga ishonchli va aniq ma'lumot kerak. Xo'p bo'ladi, Umina xonim. Charchamang. Xo'p, siz ham charchamang. Ha, Umina. Voy, keling dadasi. Keling, bu yoqqa o'ting. Yana nimalarni boshlab yuribsiz? Voy, yo'q. Dadasi, shunchaki dugonam bilan gaplashayotgandim. Ehtiyot bo'ling, o'tiring, o'tiring. Qizing qani? Qayer ketdi? Ha, Yulduz ko'chaga chiqib ketdi ish bilan. Voy, dadasi, shu hassaga o'rganib qolmang. Ha. Endi tirg'ovchda. Inson zoti hamma narsaga o'rganar ekan. Endi hamma narsani ko'ningizga olavermasdan sal ochilibroq o'tiring. Sizni ko'rib meni ham yuragim siqilib ketyapti. Ay, hali siz bilan nevara to'ylar qilamiz deb rejalar tuzib o'tirsam-u. Sen Javohir bilan gaplashmadingmi? Oilasida bir yangilik bormi? Hozircha yo'q. Lekin endi bo'ladi. Agar bo'lmasa, nima qilishimni bilasiz? Tug'mas kelinni nima qilaman? Amina, Amina. Butun esu darding shu Javohirni boshqasiga uylantirishda. A? Menga qara. Sen kelinga nisbatan bunchalik zulmkor bo'lma. Axir o'zing ham birinchi turmushingdan farzandsizliging uchun ajrashgansan-ku. O'ylaginda. Mana yulduzni oq yuding, oq tarading, mehringni berding. Shular sabab Alloh seni meni Javohir bilan siyladi. Bu tarafini ham o'ylaginda. Ha, shularni o'ylab ham shu kungacha indamadim-ku dadasi. Men Nargizni farzandsizligi uchun emas. Bilasiz nimaga yoqtirmasligimni. Meni shu Nargizni deb dugonam oldida yuzim shuvut bo'lgan. Oramizga sovuqchilik tushgan. Bilasiz-u, dugonamning qizini kelin qilmoqchi edim. Lekin buningiz qayerdandir chiqdi-yu, hamma niyatlarimni chippakka chiqardi. Mana oxir oqibatda dugonam bilan ham yuz ko'rmas bo'lib ketdim. Dugonam yonida lafsiz bo'lib qoldim. Axir yaqin dugonam edi, bilardingiz-ku buni. Ey.
Yana jonga tegishi boshladi-yu bu fayoz. Alo, eshitaman. Zamiraxon, yaxshimisiz? Siz bilan ko'rishib gaplashib olishimiz kerak. Boshqa uchrashmasak kerak edi bo'ylagandim. Men ham juda ko'p narsalarni o'ylayman. Lekin nima qilay? Hamma o'ylaganlarimiz ham amalga oshavermaydi-ku. Ish vaqtidan keyin seni kutib turaman. Bugun bora olmasligim mumkin. Ishlarim juda ham ko'p. Kelasan. Gap akang Timur haqida ketyapti. Tushunmadim, akam? Ha, akang. Akam umuman bu ishlarga aralashtirmang. Eshitdingizmi? Qolganini uchrashganda gaplashamiz. Alo. Nima qilsam ham mendan bir yo'li qutularkin mana. Sharti kirib, Azzakiga barcha narsani aytsammikan? Unda chet eldagi kirdikorlarim akamni oldida yuzimni shuvit qiladi. Yulduz juda xayllab ketdi-ya. Ha, kep qolar. Yulduz mendan o'zini olib qochib yuribdi. O'zim ham o'sha kuni jahlda og'ir gaplarni gapirib yubordim. Yulduz keldi shekilli. Fatima, labbay. Eshikni oching. Hozir. Hozir. Assalomu alaykum, kelinglar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz qizim? Rashtaka bilan Omina xonlarning xonadoni shumi? Ha, shu yer. Sizlar kim bo'lasizlar? Biz mana bu qo'shni mahalladamiz. Sovchilikka keluvdik. Ha, ha, ular ichkari dedilar. Kelinglar, kiringlar ichkariga, kelinglar, marhamat. Omina xonim, marhamat, kiringlar. Rahmat. Hozir. Kim ekan? Bor, qarachi. Hozir. Voy, kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat, yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Kechirasiz. Menga avval shu mahallada yashagan Rahim va Fatimaning uy manzili kerak edi. Rahim va Fatima? Bizning mahallada unaqa ayol turmaydi. To'g'ri, hozir turmasligi mumkin. Lekin bundan 25-26 yil oldin aniq turgan. Ehey. U paytda meni endigina tug'ilgan paytlarim ekan. Bir narsa iltimos qilsam maylimi? Shu mahallani arxivini qarab bera olasizmi? Men qarindoshlari bo'laman. Bilasizmi, sal uzoqroqdan kelgandim. Juda ham zarur edi, iltimos. Siz o'tirib turing. Men hozir arxivni qarab ko'raman. Lekin bu ayol haqida sizga to'liq ma'lumotlarni topib bera olaman deb va'da bera olmayman. Rahmat sizga. Charchamasdan keldinglarmi? Ha, rahmat. Biz qo'shni mahalladan qizingiz borligini eshitib keldik sovchilikka. Ha. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling.
Endi qizi bor uyni eshigi har doim ochiq bo'ladi deb bekorga aytishmagan bo'lsa kerakdi. Ha. Yigit nima ish qiladilar? O'g'limiz ismi Davron. Qurilish kompaniyasida menejer bo'lib ishlaydilar. Aslida Davron bilan Yulduz bitta oliygohda parallel guruhda o'qishgan ekan. Ha, shunaqami? Ha. Endi qizimiz ham o'qishni tugatdi-yu, erkalik qilib ishlamadi. Davron o'g'limizni o'sha institut paytida Yulduzxonga ko'yni bo'lgan ekan. Shunga kelgandik. Davronning ishi avval Farg'onada edi. Bir oy bo'ldi, Toshkentga ko'chirganiga. Qancha-qancha qizlarni ko'rsatdik. Oxiri siquvga olganimizdan keyin yorildi. Shu mahallada bitta kursdosh qiz bor. O'qish paytidan beri yaxshi ko'rardim. Shunga boringlar, deb aytdi. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Endi bu umr savdosi. Bo'lmasa men dadamiz bilan, qizim bilan maslahatlashib gaplashib ko'ray. Keyin bo'lmasa bir xabarlasharmiz. Mayli, mayli. Siz bemalol maslahatlashib ko'ravering. Biz yana kelarmiz. Endi bizga ruxsat. Borarsizlar o'tirib. Biz sira qolaylik. Yo'q, mayli. Ha, mayli. Qanila xomin. Ishlarimizni rivojini bersin, yoshlarimiz qo'shaqarisin, baxtli, saodatli bo'lsin. Alloh akbar. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Xo'p. Mayli. Shu manzilni zo'rg'a topdim. Lekin hozir bu uylar buzilib, o'rniga yangilari qurilgan. Borib ko'rib kelavering. O'sha uyning yonida Sobir bobo degan kishi bor. Bu insonni hamma mahallamiz tarixi deb bilishadi. Shu bobodan so'rab ko'ring, balki hamma ma'lumotlarni bilar onangiz haqida. Assalomu alaykum. Keling aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz uka? Sobir dodani uylar shumi? Ha, ha, shu yer. Faqat o'zlari hozir yo'q edilar. Sanatoriyaga dam olishga ketgandilar. Qachon kelib qoladilar? O'zi yaqinda ketgandilar. 10 kun ichida kelib qoladilar. Nima xizmat aka? Ayo, shu mahallalarda bir tanishim yashardi. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga, shunga qidirib kelgandim. Sobir doda anchadan beri shu yerda yashaydi. Ular bilishi mumkin deb tavsiya qilishgandi. Agar tavsiya qilishgan bo'lsa, bobom biladi. Mayli uka. Mayli, sog' bo'ling aka. Sog' bo'ling. Yana kelarman. Xo'p, mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Sizdan tushgan ariza bilan tanishib chiqdingizmi? Ha. To'g'ri hammasi. Lekin birikta joyda chalkashlik bor. Shu chalkashliklarni bartaraf qilish uchun siz bilan bafurja savol-javob qilishimiz kerak. Xullas, pulni olgansiz, shundaymi? Ha, olganman. Arizada pulni olgan miqdoringiz to'g'ri ko'rsatilganmi? Hammasi to'g'ri. Kelishilgan muddat o'tib ketibdi. Siz esa pullarni qaytarmagansiz. Ha. Qachon qaytarmoqchisiz? Hayotimda kutilmagan voqealar bo'ldi. Kompaniya aksiyalari hozir boshqa insonning qo'lida. Bu narsalar tergovning muammosi emas. Siz pullarni qachon qaytarishingizni ayting. Pullarni qaytarishim kompaniya bilan bog'liq. Hozir bunda imkoniyatim yo'q. Bilasizmi, Jafarbek, siz katta miqdorda qarzsiz. 200 mingga yaqin ko'kida. Qarzlarni to'layman. Bu narsadan tonayotganim yo'q. Faqat ozgina muddat kerak. Jafarbek, siz ko'zga ko'ringan kompaniyaning boshlig'isiz. Boshlig'i edim.
Aslida sizni qarzni 60% qoplanmaguncha ehtiyot chorasi sifatida qamoqda ushlab turishim kerak edi. Pulni albatta topib kelaman. Yaxshi. Faqat shahardan chetga chiqmaslik haqida tilxat yozib berasiz. Mabodo tergovga chaqirganimda kelmagan taqdiringizda sizni qidiruvga berishga majbur bo'laman. Kelishdikmi? Tushunarli. Kelishdik. Yaxshi. Eshitaman, Nozim aka. Azbek, men Elbek oilasi haqidagi ma'lumotlarni oldim. Xo'p. Elbek qamalgach xotini tashlab ketgan, yolg'iz akasi esa hozir Germaniyada emas. Akasini ismi nima ekan? Akasini ismi Elior, Germaniyadan Dubayga uchgan deyishyapti. Uni kriminal to'dalarga aloqasi bormikan? Men taniydigan kattalari bilan yo'q. Savdo kompaniyalarida diler sifatida ishlar ekan. Hozircha boricha shu. Yana ma'lumot olsam jo'nataman. Nozim aka, rahmat sizga. Salomat bo'ling. Agar bizga xizmat bo'lsa, bemalol ayting. Hey Azbek, odam uyaltirmang. Hammasi joyida. To'ydan gapiring, to'y nima bo'ldi? To'y bo'lmaydigan bo'ldi. Nega? Shunaqa bo'lib qoldi. Aytishadi-yu, yulduzimiz yulduzimizga to'g'ri kelmadi. Xullas, shunaqa gaplar Nozim aka. Bu umr savdosi, shoshilmaslik kerak. Mayli, yaxshi ishlang Azbek. Rahmat, sog' bo'ling. Nima istaysiz yana mendan? Azizni yiqitishimizda yordam bersang bo'ldi. Boshqa hech narsa. Ko'rib turibsiz, necha kundan beri buni uddasidan chiqa olmayapman. Tan olaman. Boshida men ham sal hovliqib qoldim. Lekin senga qattiq ishongandim. Chunki sen manaman degan katta boylarni, biznesmenlarni suvga olib borib, sug'ormay qaytib kelgansan. Aziz, senga cho't emas deb o'ylagandim. Menga qarang. Yaxshisi o'zingizga umuman boshqa hamkor qidiring, xo'pmi? O'. Menga o'zingdan farishta yasab ko'rsatma. Kimligingni juda ham yaxshi bilaman. Yaxshilab o'yla. Endi o'rtaga akang ham qo'shildi. Tabiiyki, buni o'zi bilmaydi. Agar aytganlarimizni qilmasang, Azizni o'rniga barcha alamimni akangdan olaman. Inson shu qadar tuban, manfur bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi. Xuddi sen kabi. Mana. Bu nima? Azizni kompyuteridagi barcha ma'lumotlarini olishni istayman. Maxfiy ma'lumotlarigacha. Tushundingmi? Harakat qilib ko'raman. Lekin va'da bermayman. Men ham quruq va'daga ishonmayman. Sen bu ishni bajarayotganingda akangni o'lim bilan olishayotganini esla. Ana o'shanda hammasini uddasidan chiqasan. Odam emas ekansiz. Hmm.
Timur. Ha. Agar kunduzi qilgan munosabatingni yana qilsang, sendan qattiq xafa bo'laman. Laylo, bilib turibsan-ku, hammasi seni sevganimdan. O'zi rashchi emasman. Bugun qandaydir jahlim chiqdi. Kecham bo'lib qoldi. Uyga qaytamizmi? Meni kechirdingmi? Qo'ysang-chi. Kechirim so'ragan ish qilmading-ku. Xo'p, ketdik. Ehtiyot bo'lmaysizmi? Hech qisi yo'q. Yugurib kelyapti-yu. Hech narsa qilmadimi? Shapkasi bor-u ko'rmagan. Voy bu, to'rtaga ko'paytdi-yu. Rostana, keyin biz akvaparkka bordik. Bor gap shu. Bolalar tas, cho'lor kelyapti. Hurmat! O'tiring. Yaxshimisiz qizim? Aytsangiz xonangizga olib chiqib berardim. Yo'q, siz ovora qilgim kelmadi, Fatima opa. Qizim, bugungi kelgan sovchilar haqida o'ylab ko'rdingizmi? Iltimos. Mana shu mavzu haqida gaplashmaylik. Shunda ham ko'ryapsiz-ku, hamma bilmasa ham siz bilasiz. Dardim yetib turibdi. Sizga achinganimdan gapiraman-da, Yulduzxon. Axir sizga ancha o'rganib qoldim. Omina xonim oldi gapirishga qo'rqaman. Nimagadir sizga yaqinlashishimni xohlamaydilar. Bo'pti. Agar sovchilar haqida aniq nimadir bilmoqchi bo'lsangiz, topdingmi deyapman. Qidiryapman-ku. Menga Jafar akadan boshqa hech kim kerak emas. Teksam, faqat Jafar akaga tegaman. Sal o'ngroqqa yur. Nega qizim? Yoki o'rtangizda? Niyoza. Fatima opa, bu nima deganingiz? Siz sevgi bilan boshqa narsani aralashtirib yormang. Men Jafar akani sof sevgim bilan yaxshi ko'raman. Meni kechiring qizim. Lekin sevgi o'z yo'liga. Gulchehra, sen yana ko'zingni bo'yading? Bugungi kelgan sovchilar ham yomonga o'xshamaydi. Vaqt o'tishi bilan bitta farzandli bo'lganingizdan keyin bola uchun Jafarni ham unutib yuborasiz. Agar do'stlashib ketasizlar, ko'ngilga buyruq berish iloji bo'lganda edi. Men o'zimni bunaqa yerga urmagan bo'lardim. Ha, sen bolalar bilan yaqindan tanishib olgin. Ular ham senga yordam. Dadasi, ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Amina. Yulduz qizingni mana shu yigitga turmushga chiqishga ko'ndirish kerak. Dadasi, Yulduz hozircha ro'yxo'shlik bermasdan turibdi. Sovchilar kelsinchi, yana bir gap bo'lar. Yulduz endi yosh bola emas. Ko'ngliga qaradik, qaradik, mana. Oxiri nima bo'ldi? Mana shu davronga turmushga chiqsa ko'nglim xotirjam bo'lardi-da. Axir shoshmang dadasi. Asovchilar bir marta kelgani bilan rozichilik berib yubormaymiz-ku. Hali ular ham yaxshilab o'ylab ko'rishsa kerak. Men o'zimdan o'tganini o'zim bilyapman, onasi.
Xudo biladi, qancha umrim qoldi. Bunaqa gaplarni gapirmang dadasi. Ko'zim ochiqligida yulduzni hayoti iziga tushib ketishini ko'rishni xohlayman. Dadasi, hali qizimiz shunday baxtli bo'lsin-ki, baxtini ko'rib Xudo xohlasa, quvonib yuramiz. Chiroyli to'ylar qilamiz hali. Yaxshi niyat qilsangiz-chi? Xudo xohlasa. Odamni xafa qiladigan gaplarni gapirmasdan. Azizi xonasiga kirish xavfli. Bu ishda o'zimga yordamchi sherik topishim kerak. Kim yordam berarkan menga? Dilora rad qildi. Majid bilan gaplashib ko'rsammikan? Nima qilsammikan? Yaxshisi akamga hammasini ochiq-oydin aytib bersammikan? Akam biror yordam berar. Yo'q. Fayozdan hamma ifloslarni kutsa bo'ladi. U akamga ziyon yetkazishi aniq. Bu yerda Layloni ko'rsam asabim buzilib ketyapti. Endi nima bo'lsa bo'ldi. Akamga bor haqiqatni aytishim kerak. Avval akamga nima deyishni o'ylab olishim kerak. Xudo o'zing yordam bergin. Xo'p, xo'p. Albatta ko'rib chiqaman. Hozir ko'rib chiqib, o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Qadamingni o'ylab bos, hayoting xavf ostida. Bu nimasi bo'ldi yana? Ehtiyot bo'lmaysizmi? Hech qisi yo'q. Yugurib kelyapti-yu. Hech narsa qilmadimi? Shapkasi bor, ko'rmagan. Kim bo'ldi ular? Maqsadlari nima? Kiring. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Kez Amira. Yaxshi ishlayapsizmi, aka? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingda nima gaplar? Charchash yo'qmi? Bo'ladi aka, charchash yo'q. Rostdan hammasi joyidami? Nimadandir xavotir olayotganga o'xshaysan. Haliga aka siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Laylo masalasida masmish qilib? Yo'q aka, hozir umuman boshqa ish bilan kelganman. Haliga aka bilasizmi men? Ey, iltimos. Maydalashmasdan aniq-aniq gapirgin. Timur, senda zarur ishim bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zamira, yaxshimisan? Rahmat. Gapingdan bo'ldim, uzr. Hech qisi yo'q, hammasi joyida. Haliga aka siz bilan bo'lmasam keyinroq gaplashamiz. Bo'pti, o'zim oldinga chiqaman. Tinchlikmi? Nega kayfiyating yo'q? Tinchlik emas. Hammasi rasvo bo'ldi. Thank you.
Alo. Azizbek tuzumisiz? Selimbek, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi aytib oldinglarmi? Shukr, kelib mehmonxonaga joylashdim. Kompaniyaning ishlari yaxshimi, Azizbek? Bir tekis ketyapti. Zara yaxshi yuribdimi? Zara shu yerdagi dugonasining uyiga joylashdi. U bilan kunduzi ko'rishib, biznes bo'yicha ishlarni hal qilyapmiz. Ishlarga omad. Zariga meni nomimdan salom aytib qo'ying. Albatta yetkazaman salomingizni. Meni qiziqtirayotgan narsa, Jafar kompaniyadagi aksiyalari bo'yicha biror joyga murojaat qilmadimi? Haqqini talab qilib demoqchiman. Yo'q. Arz qilmadi. Chunki buni foydasi yo'qligini o'zi ham yaxshi biladi. Zar unga unday imkoniyat qoldirmagan. Shuni bilay degandim. Rahmat sizga, Azizbek. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Menga juda qisqa vaqt berishyapti, qarzni qoplagani. Jafar, ozmuncha pul emas bu. Bilasan, bir ikki kunda to'lab yuboradigan pul emas bu. Do'stim, chorasini ko'rmasang, seni qamab yuborishlari aniq. Uyingni sotsang, bu haqda gap bo'lishi mumkin emas. Uy Zaraning nomida. Istasang men Zara bilan gaplashib ko'raman. Yo'q, kerak emas. Hammasidan charchadim. Hozir imkoniyatimiz kamu. Lekin bir ilojini qilarmiz. Jafar, qarzni qaytarish uchun muddat olishimiz kerak. Mashinamni sotib oz qismini qoplashim mumkin, lekin muddat berarmikin yana? Jafar, to'g'risi hozir meni ham atrofimda shubhali hodisalar yuz beryapti. Nima deganing bu? Ochiqroq gapirchi. Buni cho'ntagimga solib ketishibdi. Kim tashlab ketdi buni? Kecha parkda Laylo bilan aylanib yurganimda bir notanish odam turtilib ketuvdi. Menimcha o'shani ishi bo'lsa kerak. Bunisi rostdan kutilmagan ish bo'pti. Birortasi bilan o'zaro nizoga bormaganmiding? Yo'q. Shunga aqlim yetmayapti. Kutaylikchi. Ikkinchi xatni ham yetkazishsa kerak. Tushunarli. Endi ehtiyot bo'lgin, do'stim. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Siz shu yerda yashaysizmi? Shu yerda yashayman. Siz kim yoniga kelgandingiz? Men Fatima opani o'g'illari bo'laman. Oldilariga kelgandim. Ha, shunaqami? Fatima opa, siz yoningizga keldilar. Ha, men oldimga kelishgan. Kiring. Yana nima qilib yuribsan? Namuncha jerkaysiz, Fatima opa. Axir men siz oldingizga yomon niyatda kelmayman-ku. Bu qiz kim? Omina xonimning qizimi? Ha, Omina xonimning qizi.
Chiroyli qiz ekan. Unga ko'z olaytirib yurmagin yana. Naq kallingni olib tashlayman. O'shoqdan bu shoqga sakrab o'tadigan paytim o'tib ketdi. Hozir jiddiyroq masalalar haqida o'ylayapman. Maqsadga o't, nima kelding o'zi? Sizni sog'inib ko'rgim keldi. Ha. O'shaning uchun keldim desam, sevinchdan yuragingiz yorilib ketsa kerak. Piching qilma. To'p. Fotimona. Siz menga ozmi ko'pmi onalik qilgansiz. Shuning uchun ham keldim oldingizga. Agar ijaraga birorta uy olsam, men bilan birga turarmidingiz? Yo'q. Men shu uyda turibman. Alohida ijaran kerak yo'q. Men jiddiy aytibman. Yolg'iz ayol boshingiz bilan qarigan chog'ingizda yolg'iz qolib ketasizmi? Men ham qachongacha bo'ydoq yuraman. Birorta qizni uyiga sovchilikka kim boradi? Kim boradi? Men sizga aytdim, o'zgarganman deb, Fatimona. Yaxshi. Sen avval ishlab, 1-2 so'm pul top. Keyin ko'ramiz qolganini, to'g'rimi? Sovchilikka borish bo'lsa, qochmas. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Javobingizni kutaman. Mayli, o'ylab ko'raman. Rahmat. Yaxshi qol. Balki bu ishlar haqida akamga umuman aytmaganim ma'quldir. Payt topib, Fayoz aytgan narsani ko'chirib bera qolaman. Keling aka. Boya Jafar kirib gapimiz chalaqob ketdi. Menga muhimroq gap aytmoqchi edin shekilli, ha? Yo'q aka, bo'ldi. Aytish fikridan qaytdim. O'ylab ko'rsam, umuman aytishga arzimas ekan aka. Nima masala edi o'zi? Zamira, menga qaray, iltimos. Mendan sir yashirma. Gaping bo'lsa gapir ochiqchasiga. Bilaman, sen Laylo haqida gapirmoqchi eding, shundaymi? Aka, to'g'ri o'ylabsiz. Men shunchaki to'yga shoshmay turing demoqchi edim. Aka, bor yo'q shu. Sal o'ylab ko'ring. Mana buni qara. Tushunmadim. Bu yozuvni sizga do'st bo'lganlar tashaganmi yoki dushmanlarmi? Albatta dushmanlarim ishi bo'lsa kerak. Do'st bo'lganda yonimga kelib gapirardi. Men buni shundayligicha qoldirmayman. Maqsadlari jiddiy bo'lsa yana xabar berishadi. Men sendan xavotir olib kirgandim. Men xonamga qayta qolay. Aka, ko'p siqilmang. Yomon xayollarga borib yurmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat siqilmang. Senga aytmasam bo'larkan. Bekorga seni ham xavotirga qo'ydim. Bo'pti, yaxshi ishlagin, xo'pmi? Xo'p, o'zingiz ehtiyot qiling. Assalomu alaykum, Amina opa. Va alaykum assalom. Majidbek, charchamayapsizmi? Yo'q, rahmat, yaxshi. Ha, uyga kelgan ekansiz. Men bilan ham uchrashib keta qolmabsiz-da. Fatima onamni o'zida ishim bor edi. Bizni ishda bironta yangilik bormi? Men Fatima opa yashagan mahallaga bordim. Lekin o'tirgan uylar buzilib, yangi uylar qurilibdi. Mahalla idorasidagilarning aytishicha, bitta kishi Fatima opa haqida to'liq ma'lumotni beradi. Xo'sh, topdingizmi o'sha kishini? Yo'q.
O kişi bir hafta oldun damarşı yetken iken. Yengeliği bulmayan için sizinle bize o takılmadım. Macit, biz tezroq bu sırrını tagiga yetişimiz gerek. Men ham astoydil shuni harakat etaman, Omina xonim. Yangilik bo'lishi bilan sizga xabar beraman. Yaxshi qoling. Xo'p, kutaman, Majid. Xo'p, so'p. Xo'p, mayli, yaxshi qoling. Haligi qizni Fatima opa, Omina xonimning qizi dedimi? Chiroyli qizi bor ekan. Fatima opani oq sochlik qilib yurishi g'alati. Umrida bunday ish qilmagan ayol. Nimagadir shu joyga qo'shmayapti-da. Men bilan ijaraga chiqishga ham rozi bo'lmadi. Kimlar xor, yana kimlar qiynoqda. Sochimizga har bahor oqaralib bormoqda. Ko'zlar esa xazonda har yon bizni sochmoqda. Umrimiz ham soydayin noqib o'tib bormoqda. Kimlar shodon, kimlar xor, yana kimlar qiynoqda. Sochimizga har bahor oqaralab bormoqda. Kuzlar esa xazonday har yon bizni sochmoqda. Kuzlar esa xazonday har yon bizni sochmoqda. Ayozlik son bu qishdan dillarimiz tutroqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Muhabbat ham bizlarni tark etmoqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda. Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda. Ayozlik son bu qishdan dillarimiz tutroqda. Balki hayotimiz yarmi o'tdi firoqda. Ayozlik son bu qishdan dillarimiz tutroqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda. Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda.